Akalar, ukalar, ko'rib turganingizdek, seximizda пеноблок apparatlari, обычный komplektlarimiz hamda yevro komplektlarimiz. Uka, faqat пеноблок ni reklama qilaverma, bizga mustahkam zo'ri deganingizga, akalarga газоблок stanoylari, ko'rib turganingizdek, komplekt holati tayyor qilib qo'yganmiz. Qo'yingki, suv bochkalariyu motori, tentlarigacha, hattoki мешалка mizni motorlari xohlasa 220, xohlasa 380 holatda qilib beramiz. Hamda qoliplarimiz, ko'rib turganingizdek, komplektda bitta, ikkita, uchta qolip, мешалка miz, suv bochkamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz, установка miz бесплатный. Murojaatga ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat. Akalar, ukalar, ko'rib turganingizdek, seximizda пеноблок apparatlari, обычный komplektlarimiz hamda yevro komplektlarimiz. Uka, faqat пеноблок ni reklama qilaverma, bizga mustahkam zo'ri deganingizga, akalarga газоблок stanoylari, ko'rib turganingizdek, komplekt holati tayyor qilib qo'yganmiz. Qo'yingki, suv bochkalariyu motori, tentlarigacha, hattoki мешалка mizni motorlari xohlasa 220, xohlasa 380 holatda qilib beramiz. Hamda qoliplarimiz, ko'rib turganingizdek, komplektda bitta, ikkita, uchta qolip, мешалка miz, suv bochkamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz, установка miz бесплатный. Murojaatga ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.